Assalomu alaykum do'stlar, hammaga salom. Kuningiz xayrli o'tyaptimi? Sizlar bilan yana Jahongir Jamol dedim. Do'stlar, bugungi vidroligimiz Kreml haqida bo'ladi. Hozir Kremldaman. Krasniy plashchadda. Hozir yonib turgan gumbaz Kreml binosi. Mana bu yerga hozir har bir davlatlardan turistlar kelgan. Ajoyib bino. Hozir mayitda muzey haqida o'sha mayitdagi gumbaz muzey haqida ma'lumot berib yozib qo'yibdi. Bugun juda ham odam ko'p. Ko'ryapsizlar. Thank you.
Dostlar, hozir men sizlarga park ko'rsataman. Pastda park bor. Hozir shu yerga ketyapman. Do'stlar, men parkga ham yetib keldim. Ochiq, hech qancha yo'l emas, mana Kreml yonida. Mana do'stlar, marshrutdan kelib tushdim piyoda. Mana o'sha Kreml gumbazi. Mana bu yerda esa park. Thank you.
русской федерации. Теперь вот кольцо. Judayam ajoyib bog', odam bag'dir ochiladi do'stlar. Maybetdan juda ham chiroyli ko'rinadigan do'stlar. Pastlik, hozir yuz pastimizdagi park, bog'. Mana do'stlar, tepalikka ham chiqdim. Voh. Qaranglar qanaqa go'zallik.